عشق مزار ده، دل آزار ده، آر بازار ده، ارزان ناموز ای تل میز خار، الداد مکار، تکرار و تکرار، سرسان ناموز قلبموز لرگه، ساخته سوز لرگه، ناموزسز لرگه، یالغان ناموز تشلب کتلگن، قدر توکلگن Bugün keçilgen iman mı namus, erzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Ustoz mümkün mü? Uzur, seni cahaya oturur mu? Otur, ustoz otur oraya. Evet, şuna kal. Rahmet. Hop. Ben hazır barcha hisobotlarni tekshirib ko'rdim. Yomon emas. Yaxshi boshqaryapsan. Keyin sen mana bu hujjatlarni go'zal qayerda? Nima? Go'zal qayerda ustoz? Bu nima degani? Alisher, men seni taniy olmayapman. Shu, men ham sizni taniy olmayapman. Siz meni ko'zlarimga qarab, meni aldadingiz. Uni o'lgan dedingiz. Ha, shunday dedim. Lekin men senga rostini aytdim. Yo'q, ustoz. Siz meni aldadingiz. Bu gaplarni qayerdan olding? Men go'zalni ko'rdim. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Alisher, shunchaki seni ko'zingga ko'ringan. Xo'p, meni shunchaki ko'zimga ko'ringan bo'lsa, boshqa odamlar ham ko'rgan uni. Yo'q. Xo'p, mayli, lekin nimaga unaq qilyapsiz, ustoz? Nimaga uni hammadan yashiryapsiz? Nimaga go'zal menga kelib yordam kerak, deyapti? Yo, nimalar bo'lyapti o'zi, ustoz? Ustoz, men qiynalib ketdim, boshim yorilib ketadi meni. O'zingni qo'lga ol, Alisher. Bolam, sen shunchaki go'zalni o'lganini hazm qila olmayapsan, shu xolos. Boshqa hech narsa yo'q. U o'lgan. Ishonmasang, sen borib go'zalni jasadini yuvgan yuvuvchidan, tobutini ko'targan odamlardan so'ra. Axir men o'z qo'lim bilan uni qabrga qo'ydim-ku. U o'lgan. Keyin men go'zalni o'lganini senga isbotlab berishga majbur emasman. Yo'q, ustoz, u tirik. To'g'ri, siz majbur emassiz. Lekin men buni sizga isbotlayman. Uni tirikligini baribir sizga isbotlayman. Nima? Sen borib uni qabrini ochmoqchimisan? Kerak bo'lsa ochaman ham. Bas qil, Alisher. Sen haddingni oshyapsan. U endi yo'q. Keyin o'lganmi, tirikmi? U meni qizim. Sen o'zi bu mavzuni ochishga umuman haqqing yo'q. Tushundingmi? Bundan keyin senga go'zal masalasida gapirishni umuman qat'iyan man qilaman. Tushundingmi? Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, nimaga kelding? Opa, pochcha masalasida gaplashib olishimiz kerak. Ilyos pochcha masalasidami? Yo'q, Ilyos pochcha emas, Timur pochcha haqida. Bundan keyin Timurni pochcha deyma. Xo'p, Timur aka masalasida. Men gaplashishni istamayman. U haqida. Bor gaping shu bo'lsa, ketishim mumkin. To'xtang, opa. U kishining ahvollari juda ham og'ir. Yolg'izlanib qolganlar. Islom, nega o'zi sen o'shani yonini olyapsan, tushunmayapman. Bo'ldi, qil. Hammasi tugadi.
Men batamam u kishi bilan ajrashib bo'ldim. Maslahatdam, u bilan uchrashma. Tushundingmi? Opa, agar hozir Timur akaning oldiga bormasangiz, o'lib qolishlari mumkin. Ulardan xabar oladigan boshqa hech kimlar yo'q. Xo'p, nima qildingsan? Meni boshimda yerim bor. Men bilmadim, opa. Boshim qotib qoldi. Shunga yoningizga keldim. Bu dardimni sizdan boshqa kimga aytaman? Meni gapim shu. U kishi bilan boshqa uchrashmaysan. Men bilan esa boshqa u haqida gaplashma. Bo'pti, yaxshi, bor. O'tirishim xato. Temur, sen turishing kerak. Sanam uchun. Men sanamimga erishishim kerak. Men juda ham qiziqib ketyapman. Xo'sh, gapirinchi, nimalar bo'ldi? Nima bo'lardi? Men bitta joyda o'tirgandim. Birdan yonimga qora mashina to'xtadi. Keyin u tushdi. Uzoqdan menga qarab turdi. Keyin men ham qarab turdim. Xo'sh, keyinchi? Keyin siz aytganda qochib qoldim. Nima, u siz orqangizdan yugurdimi? Bunisini bilmadim. Qaraganim ham yo'q. Jinursan, men ham shu yerda bo'lsam bo'larkan. Uzoqdan Alisher ahvolini tomosha qilgim keldi. Nima bo'lgan u yigitga? Nimaga u meni ko'rib muzlab qoldi? Men aytyapman sizga, buni sevgi deyishadi. U sevgilisini o'lganini hazm qilolmayapti. Siz esa qo'yib qo'ygandek uni sevgilisiga o'xshaysiz. Bo'ldimi, meni ishim tugadimi? Nega tugirkan? Axir endi boshlandi-yu. Nima, sizga yoqmayaptimi? Albatta yoqmayapti. Dadamning ham ahvollari yaxshi. Yana 1-2 kundan keyin javob berishar ekan. Javob berishadi. Lekin men sizga hali javob bermayman. Bu ishni oxirigacha yetkazishimiz kerak. Meni qamab qo'yishmaydimi? Axir bu tovlamachilikka kiradi-yu. Hech narsa qilmaydi. Men o'zim sizga kafolat beraman. Qo'rqmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sen kimsan? Men shu xonadonning keliniman. Qanaqa kelin? Alisher akaning xotiniman. O, akajonim yana xotinlarni almashtirib tiladi. Men hayratlanmadim. Uzr, tanimadim. Siz kim bo'lasiz? Uyda kim bor? Uyda hech kim yo'q edi. Mayli, unda men dadam bilan akamni kutaman. Sen bitta achchiqroq choy damla. Topa. Endi bunisi kim bo'ldi ekan? Alisher akaning singillarimikan? Oyijon, endi shu yerda yashaymiz ammo. Vaqtincha shu yerda yashab turamiz, o'g'lim. Bog'chamga uzoqlik qiladi. 2 kundan beri boramayapman. O'rtoqlarimni sog'indim. Bog'chaga ham borasan, xotiroma bola. Dadam qayerda? Dadang shifoxonada ishdala. Qayerda? Shifoxonada. Dadam shifoxonada ishlamaydilar-ku. Voy, bolam. Ha, dadang shifoxonada ishlamay, boshqa qayerda ishlaydi, bolam? Aytgancha, men hozir Alisher akamga qo'ng'iroq qilaman. Qachon kelar ekanlar? Keyin birgalikda ko'chaga ovqatlanishga chiqamiz. Oyi, men sizga aytdim-ku. Dadam Alisher aka emas, G'olib aka. Bu gapingni ikkinchi og'zingga olma, tushundingmi? Seni dadang Alisher aka. Hamdulaz, borish kerak. Tez.
Men qara. Bo'ldi qil. Iltimos senda. Men o'zimga gapiryapsam, men chidayapman. Lekin bu gapni bolaga gapirishing bu noto'g'ri. Qaytib gapirma, tushundingmi? Nimani aytyapsiz? Gulnora, bo'ldi qil deyapman men senga. Tushunyapsanmi? O'zbekcha gapiryapman. Sen eri menman. Menman, tushundingmi? Abdulaziz ham otasi menman. Ismim G'olib, Alisher emas, tushundingmi? Xo'p, men nima dedim? Nima deding? Bilmaysanmi nima deganingni? Bo'ldi qil. Mana shu yerga kelib ketding, bor, bo'ldi. Asabiylashib ketyapman. Iltimos, Gulnora, bo'ldi qil. Bilaman. Seni toping yo'q, seni mazang yo'q, lekin sabr degan narsa bor. Sabrning chegarasi bo'ladi, tushundingmi? Bu uyda boshqa Alisher degan ismmi? Eshitmay, tushundingmi? Tushundingmi dedim senga? Xo'p, Alisher aka. Hey! Eshitaman. Alo, Alisher aka? Labbay. Kelasizmi? Ovqatim ham tayyor bo'ladi deb qoldi. Meni kutma, men sal kechroq bo'laman. Vaqtliroq keling. Singlingiz ham kelganlar. Nodirami? Ha. Bo'pti, unda tezroq borishga harakat qil. Tinchlikmi? Ilyos aka, sizmi deysiz? Sizga ham bir gap aytmoqchi edim. Nima gap? Bir joyga borib kelaylik. Qayerga? Haliga. Timur aka shifoxonadan chiqib ketgan ekan. Bugun jiyanim kelganda. Bir kvartirada yashayotgan ekan. U kishidan xavotir olayotgandim. Insongarchilik sifatida siz yana noto'g'ri o'ylamang. Xabar olib kelsa yaxshi bo'lardi. Mendan boshqa xabar oladigan odami yo'q. O'lib bo'lib qolmasinlar deyman-da. Ilyos aka, iltimos, faqat noto'g'ri tushunmang. Bo'pti, manzilni menga ber. Men o'zim borib xabar olib kelaman. Lekin u kishini davolash kerak-da. Xotiraman. Men meditsina yaxshi tushunaman. Shu sohada o'qigan bo'lsam. Mayli, men unda manzilni beraman. Shunaqa qilamiz. Bo'pti. Men kiyinib chiqay. Men baribir pullarimni qaytaraman. Xavotir olma, men haqqimni birovga berib qo'ymayman. Mumkinmi? Ha, mumkin. O'tir. Nima bo'ldi, Alisher aka? Halovatingiz yo'qoldimi? Ha, to'g'risini aytsam shunday. Ishonasanmi, hozir miyam yorilib ketadi. Nima qilishni ham bilmayapman. Men sizga bir narsa ko'rsatsam hech kimga aytmaysizmi? Xo'sh, nimani ko'rsatmoqchisan? To'g'rirog'i, nima emas, kimni? Sen go'zalni nazarda tutyapsanmi? Ha, go'zalni nazarda tutyapman. Alisher aka, faqat hech kimga aytmayman deb va'da bering. Va'da beraman. Men go'zal bilan gaplashsam bo'ldi. U bilan gaplasha olasizmi yo'qmi bilmadim. Lekin ishoning, go'zal tirik. Sizning shubha gumonlaringiz to'g'ri. Lekin dadam nimani yashiryapti, shunga hayronman. Biz bu narsani bilishimiz uchun go'zal bilan gaplashishimiz kerak. Mayli. Yura qoling. Lekin menga va'da berdingiz.
Albatta, bu narsani hech kimga aytmayman. Ye. Ye, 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 ye. Kimlarni ko'ryapman? Faqat shu uyda yashayapman deb aytmagan. Albatta, shu uyda yashayapman. Meni dadajonim mehribon. O'z oilasiga qabul qildi. Ilohim boshlari omon bo'lsin. Toba. Jinni bo'lganmisiz? Bu yoqda Alisher ekan boshqasiga o'ylanib olgan. Sen esa xotin bola chaqang bilan kelib oldingmi? Nimalar bo'lyapti o'zi bu yerda? Bizni qo'y. O'zing haqingda gapir. Qayerlarda eding? Rahmatli onang o'lganda ham kelmading. Onam bechora o'lganini eshitib juda ham qayg'urdim. Lekin kela olmadim. Taqdir ekan, nima ham qilamiz? Lekin dadajonimiz hali ham tirik. Bunga qoyil qolish kerak. Shuncha mashaqqat, muammolar bo'ldi. Lekin sog'lom odamlar o'lib ketdi. Kasalmand odamlar bo'lsa hali tirik. Menimcha sen yaxshi niyatda kelmagansan. Topdimmi? Buni dadajonim meni qanday qabul qilishlariga bog'liq. Unda yaxshi. To'g'risini aytsam, seni ko'rganimdan xursandman. Oilamizga xush kelibsan. Toba. Oilamizga xush kelibsan deydimi? Timur aka. Timur aka. Timur aka. Xush kelibsan, kundosh. Butun tanam og'riyapti-ku. Alisher aka, go'zal mana shu domda yashaydi. Hilola, nimaga shuncha vaqtdan buyon uni tirikligini aytmading? Shu domda yashashini menga aytmading. Men to'g'risi qo'rqdim. Sizdan emas, dadamdan. Dadam nega bu ishlarni qilayotganlarini bilmayman. Klinikam olib qo'ysalar nima qilaman? Tushunarli. Sen u bilan gaplashdingmi, go'zal bilan? U senga nima dedi? Go'zal bilan gaplashganim yo'q. Uni shu yerda yashashini bilaman. Bu ham 100% aniqmas. Siz chiqib aniqlik kiriting. Ichkarida nima bor, kim bor, men bilmayman. Shundoq ekan, u yog'iga o'zingiz borasiz. Men esa uyga borishim kerak, erim kutyapti. Tushunarli. Qaysi qavatda yashaydi? 2-chi qavatda, chap tomondagi eshik. Bo'ldi, rahmat. Hali be. Ha, rahmat. Yo'lda men boryapman. Xo'p, bo'pti. Nima qilsam ekan-a?
uydan pichoq ham olmayman. Ya, pichoqni nima qilasan, Dilshod? Baribir odam o'ldira olmaysan-ku. Ha, baribir bu yerda bir gap bor. Qani, yana kuzataychi. Go'zal. Go'zal. Kimdir bormi? Hammasini men aytgandagi qildingizmi? Ha, rasmlarni osib chiqdim. Yaxshi, juda ham yaxshi. Unda Alisherimiz batamom jinni bo'lib qoladi. Bitta klinikani olish uchun shuncha ish qildingizmi? Shartmidi shu? Shart. O'zi to'g'risini aytsam, men bunaqa ishlarga qiziqaman. Sal bo'sh qoldim deguncha zerikib qolyapman. Bir tomondan buni hobbi deyishadi. Axir mazza-yu, to'g'rimi? Hech ham mazza emas. Bu birovni hissiyotlarini ustidan kulish. Bu yigit shunchalik tomi ketadigan darajaga kelyaptiki, demak o'sha go'zalni sevadi. U hozir azoblanyapti. Biz qalbida nima kechayotganini bilmaymiz-ku. Go'zalni topishga shunchalik harakat qilyaptiki, uni tirikligiga ishonyapti. To'g'risi, men uni his qilyapman. Axir sevgi deb shuni aytarkanda. Hozir unaqalar kamayib ketgan. Sal muammo bo'lsa sevgisini voz kechib yuborishadi. Lekin u yigit boshqacha. Butun borlig'i, vujudi bilan sevish mana shunaqa bo'ladi. O'zingizni bosing. Yana uni sevib qolmang. Boshimga balo orttirib. Qanaqa sevgi? Axir men uni yuzini ham ko'rganim yo'q-ku. Ha. Endi aytaman-da. Mayli, Naryoroga borib turaylik. U chiqib ketishi bilan yuziga kirib ketasiz. Nodira? Dadajon. Dadajon, sizni juda ham sog'inib ketdim. Nega kelding? Tinchmisan? Tinchman, dada. Shunchaki sizlarni juda ham sog'indim. Onangni janozasiga kelmagan bizni sog'inib keldingmi, qizim? Nimadir bo'lgan aniq. Nima bo'ldi? Ochiqchasiga aytaver. Ering qani? U kishi bilan ajrashganimga ancha bo'ldi, dada. Tushunarli. Sababi bormi ajrashganingni? Bor. Farzandsizlik. Alisher seni ko'rdimi? Hali akam uyga kelganlari yo'q, dada. Kutib o'tirgandim. Bo'pti, ertaga gaplashamiz. Tinchlikmikan? Alo. Alo. Temur aka? Eshitaman, kim bu? Bu men, Sanamman. Sanam? Qaysi Sanam? Temur aka, mayna vosilini bas qiling.
Ilyosa kim yoningizdami? Men hech qanaqa unga Ilyos yoki Sanamni tanimayman. Sog' bo'ling. Tinchlikmi, kelin? Oyjon, nima bo'ldi? Ha, tinchlik. Nega bu yerda turibsiz? Ha, o'zim shunchaki. Mayli, men hozir. Buncha uyg'onishing qiyin bo'ldi, ha? Seni qanday bog'lab qo'ysam ekan, ha? Uddala olmasa ekanman, uzr. Mayli, unda hushingga kelishingni kutamiz. Sen bilan uzoq gaplashamiz. Judayam uzoq. Hey! Ne, dadajon, assalomu alaykum. Bu yerda nima qilyapsiz? Shu ko'chadan o'tib ketayotgandim. Sizni ko'rib qoldim. O'zingiz nima qilib yuribsiz? Ha, men og'aynimnikiga kelgandim. O'shanga kirib chiqyapman. Endi sekin qaytayotgandim. Ha, qo'lingizdagi nima? Qo'limdagimi? Bu o'rtog'imdan bu narsa oldim. Ko'rsam bo'ladimi? Qo'ysangiz-chi, dadajon. Kuyo, meni kuch ishlatishga majbur qilmang. Men baribir qo'lingizdagi narsani ko'raman. Agar pul bo'lmasa ko'rsating, nimaga qo'rqyapsiz? A, bu pul bu. Ana, men bilgandim. Men dahoman, men isqvorman. U, pullarim bo'lganini bilardim. Dadajon, to'xtang, shoshmang. Siz noto'g'ri o'ylayapsiz. Bu shunchaki, mana o'rtog'im mana shu 2-chi etajda turadi. Hozir kirib undan so'rasangiz bo'ladi. Hozir men undan qarz olib chiqyapman. Ya, kuyo, endi meni aldamaysiz. Siz bilan uyda gaplashamiz. Mayli, nima desiz, shu qani yuring, oldimga tushing. Alo, eshitaman. Alisher aka. Gapiraver, Jasmina eshitayapman. Qayerdasiz? Nega kecha kelmadingiz? Amin. Ishda sal ushlanib qolman. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik. Ertalab tursam yo'q ekansiz. Shunga xavotir olib qo'ng'iroq qilyapman. Ha, tinchlik. Bir ikkita ishlarimni hal qilib, uyga boraman, xo'pmi? Bo'pti. Xo'p. Bo'pti. Jenursan. Nimaga e'tibor bo'ldim, nimaga qarab turmadim? Shunday bo'lishini bilardim, nimaga qarab turmadim? Ey xudo, qayerga ketdi endi bu? Qayerga ketding, qayerga ketding, Gulnora? Abdulaziz! Har dadajon. Bor, tez kiyimlaringni almashtir, ko'cha kiyimlaringni kiyib ketamiz. Qayerga ketamiz dedi? Nima ko'p savol berasan? Bor, oyni qidirgan ketamiz. Bor, kiyimlaringni almashtirib chiq. Buni ham ustiga nimadir kiyishga olib chiq. Xo'p, dadajon. Eh, xudo. Ha, kelin, nima bo'ldi? Tong sahardan namuncha ishing taqilatmasangiz. Hoyjon, hali ketmayin. Bir joyga borib kelishim kerak. Shunga sizdan ruxsat so'ramoqchi edim. Qayerga? Ilyos akani yoniga. U qayerda? Ilyos aka kecha bir joyga ketgandilar. Xullas, hali ham qaytib kelganlar yo'q. Shunga xavotir olyapman. Ochiqroq gapiring, qayerga ketdi? Xullas, Timur akani yoniga ketgandilar. U yerda nima qiladi? Hojam, men xabar olib keling degandim. O'sha jinnidanmi? Kelin, o'ylab gapiryapsizmi? Nega o'g'limni o'tintegini oldiga jo'natasiz? Oyjon, men tez qaytaman. Manzilini bilaman. Telefonlarni ko'tarmayaptilar, shunga tez borib kelaman, oyjon. Mayli, mayli. Faqat tezroq qaytib keling. Xo'p, oyjon, rahmat. Ey. Ey.
Kim eding? G'iyos. İlyos, G'iyos. Tur. Yaxshimisan? Meni ko'ryapsanmi? Mana bu necha? Qancha yotdim? Tong otib ketdi uka. Ahvoling shu ekan. Bir zarbaga ertalabgacha uxlading. Meni uyimga kelib nima qilarding? Agar xohlasangiz boshqatdan boshlaymiz. Bilasanmi nima? Men borgan sari sog'ayib boryapman. Essiz, qo'lim singanda. Bo'lmasa o'zim bilardim. Nima? Sen bu gapni bilan sanamni qaytaraman demoqchimisan? Shunday. Yo'q, ayni. Bu narsa qo'lingdan kelmaydi. Balki oldin uni kimlardandir qaytargandirsan. Lekin bu safar mendan emas. Seni kecha sanam jo'natdimi? Ha, u jo'natdi. Ko'rdingmi? Demak, u haliyam meni sevadi. Mendan xavotir olyapti. Agar u meni sevmaganda seni jo'natmagan bo'lardi. Sen ham lattaga o'xshab kevuribsan-da. Xullas, bir narsani ko'nglingga tugib qo'y. Sanam meniki. Buni hech qachon esingdan chiqarma. Men sanam uchun tug'ilganman. Tushundingmi? Endi esa yo'qol. Ustoz, Abdulla aka. Alisher, nima gap, tinchlikmi? Nimaga meni aldayapsiz? Nimaga meni aldayapsiz, ustoz? Shunchalik sizni ishonchingizdan chiqdimmi, gapiring. Ko'zlarimga qarab gapiring. Go'zal tiriga. Nimaga uni o'lgan deyapsiz? Nimaga uni hammadan yashiryapsiz? Alisher, sal o'zingni bosib ol. Kel ichkariga kirib gaplashamiz. Shoshmang, shoshmang. Men ichkariga ham kirmayman, o'tirmayman ham. Menga hozir hamma haqiqatni gapirasiz. Men haqiqatni bilishim kerak, iltimos sizdan. Bu yerda hech qanaqa haqiqat yo'q. Go'zal o'lgan. Nega menga ishonmayapsan? Kiyimingga qara. Sen nimaga asoslanib uni tirik deyapsan? Chunki men uni ko'rdim. Mana shu o'z ko'zlarim bilan ko'rdim men uni. Alisher, ustoz, men jinni bo'lganim ham yo'q. Xayolim ham joyida. Hatto xilola ham ko'ryapti bu narsani. Yonimdan o'tib ketayotgan ayoldan ham so'radim. Ko'ryapsanmi desam, ko'ryapman deyapti. Men jinni bo'lganim yo'q, ustoz. Xilola degin. Ha. Sen mendan bugun hech qanaqa gap ola olmaysan. Men senga hech narsa demayman. Alisher, men senga bitta imkoniyat beraman. Sen ishingga qaytishing mumkin. Lekin agar bundan keyin yana o'zingni bunaqa tutadigan bo'lsang, joyi bo'shatib qo'y. O'sha siz bergan ishga, o'sha stulga men tupurganim bor. Tushunyapsizmi? Men baribir haqiqatga yetaman. Bu narsaga oydinlik kiritaman men. Men baribir buni isbotlayman. Men go'zalni shundayligicha tashab qo'ymayman. Nodira? G'olibjon, yaxshimisiz? Sen keldingmi? Keldim. Bu siz o'g'lingizmi? O'g'lim. Ikkalasi ham meni o'g'lim. Menga qara, xullas, Nodira, Gulnora kelmadimi bu yerga? Kelgani yo'q. Aldamayapsanmi? Yo'q. Nega sen aldayman? Gulnora bu yerda nima qiladi? Mal bo'pti, qo'yur. Ha, Alisherchi, shu yerdami u? Yo'q,
Alisher akam kechadan beri kelganlari yo'q. Kechadan beri? Nima gap o'zi? Tushuntiribroq gapir. Menga qara. Mabodo Gulnora kelib qolsa menga telefon qil, nomerimni yozib ol, yoz ol. 90lik. Nimaga men senga qo'ng'iroq qilishim kerak? Tinchlikmi o'zi? Menga nima bo'layotganini aytarsan balki. Nima gap o'zi? Bo'pti, kerak emas. Qo'yaver, ketdi o'g'lim. Tovba. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Ha, Hilola. Yana nimalarni boshlab yuribsan? Hech narsani boshlaganim yo'q, tinchlikmi dadajon? Hozir Alisher keldi. Bir ahvolda, o'zida emas. Men Alisherni taniy olmay qoldim. Bilasanmi nima dedi? Uni aytishicha go'zal tirikmish. Sen ham ko'rgan ekansan. Bu nimasi? Ha? Dadajon, o'sha kuni Alisher aka bilan ko'rishganimda menga aytdi go'zal tirik deb. Men ham balki tirikdir dedim. Bo'ldi shu xolos. Dadajon, axir o'tgan safar o'zingiz bizni laqqa tushirgandingiz-ku. Shunga shama qilib gapirgan. Qizim, bekor unday qilyapsan. Dadajon, mendan biron bir yordam kerak emasmi? Ha, yordaming kerak. Shunga qo'ng'iroq qilayotgan edim. Nima yordam, dadajon? Menga qara. Sen klinikadan xabar olib turgin, to Alisher o'ziga kelib qolguncha. Xo'p bo'ladi, dadajon. Mayli, sog' bo'ling. Bo'pti. Nima bo'ldi? Nega xursandsiz? Xullas, rejamiz ish beryapti. Bo'ldimi? Klinikangizni oldingizmi? Bu o'yinni to'xtatamizmi? Hozircha yo'q. Bu o'yinlarni yana davom ettiramiz. Bunga majburmiz. Nimaga? Chunki dadam batamom menga klinikani topshirmagunlarcha. Lekin Alisherni tomib ketayotganiga ishongim kelmayapti. Xullas, bola uchun sizga rahmat aytishim kerak. Voy, nega rahmat aytasiz? Axir siz meni dadamni davolayapsiz-ku. Sizdan u gina, bizdan bu gina. To'g'ri. Juda ham aqlli qiz ekansiz. Xullas, siz kvartirangizga boring. Ichkaridan eshikni qulflab o'tiring. Keyin telefoningiz doim yoningizda tursin. Kerak vaqtda o'zim sizga qo'ng'iroq qilib chaqiraman, xo'pmi? Dadam bilan oyimni borib ko'rsam bo'ladimi? Mayli, faqat birovga. Sizni hech kim ko'rmasligi kerak. Boshingizga bu narsa kiyib oling. Iloji bo'lsa, hech kim tanimaydigan darajada bo'lib kiring. Xo'p. Keldingmi, uka? Ha, keldim. Yaxshi keldingizmi? Uf. Ichkariga kirmadingmi? Yo'q, hali. Sizni kutib turdim. Ilyos aka mashinasi ham yo'q. Nima? Ilyos aka kelganmidilar? Ha, men ahmoq bo'lsa, kecha kelganingdan keyin Timur akadan xavotir olib Ilyos akani bu yoqqa jo'natdim. Nimagadir telefonlarni ko'tarmayapti. Xavotirolmayman, opa. Timur akani o'zlari ham tura oladigan ahvolda emaslar. Adashasan. Islom, sen Timur akamni bilmaysan. Seni chaqirganimning sababi bir o'zim qo'rqqanim uchun chaqirdim. Yur, kiraylik. Bilasizmi, opa? Siz kutib turing, men o'zim kirib chiqaman. Birga kiramiz. Militsiyaga qo'ng'iroq qilmadingizmi? Yo'q, qilmadim. Jinni bo'pmanmi? Qo'ng'iroq qilaman. Yur, ketdik. Yuring. Pocha? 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 Sanam, ko'zimga ko'rinyapsanmi? Sen haqiqiysan-a? Ilyos akam qani? Ilyos ketdi. Timur aka, u kishiga nima qildingiz? Sanam, meni ahvolimni qara, men hatto qimirlolmayman ham. Seni erkatoy eringa hech narsa qilganim yo'q. To'g'risini ayting. Siz oxirgi payt hadisdan oshyapsiz. Ilyos aka. Alo. Alo. Ilyos aka, qayerdasiz? Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermadingiz? Men uyga boryapman. Sen oyimga hech narsa dema. Xo'p, xo'p, men hech narsa deganim yo'q. Men Timur akani oldiga kelgandim. Nega u yerga borasan? Men sizdan xavotir oldim. Ertalabgacha qo'ng'iroq qilganingiz yo'q.
Shunga bu yerga kelgandim. Siz xavotirlanmang. Yonimda Islom bor. Menga qarang. Tez u yerdan ketinglar. Xo'p. Uyda ko'rishamiz. Sanam. Ketma. Men sizdan allaqachon kechib bo'lganman. Ketdik Islom. Xo'p, opa. Ha, dadajon, tinchlikmi? Qizim, ering chiqib ketdimi? Ha, chiqib ketdilar. Nima gap, tinchlikmi? Gaplarimni yaxshilab eshit, qizim. O'sha kuni tunda pullarni ering olgan. Erim olgan? Bo'lishi mumkin emas. Mumkin. Tunda eringni kuzatdim. Oltita qimmat telefonlar. Kiyimlar ham qimmat. Shunaqa qimmat kiyimlarni qayerdan olishi mumkin? Voy o'lmasam. Menga ham tilla zanjir sovg'a qilgandilar. Ana, ko'rdingmi? Seni bu ering o'g'ri. Endi nima qilamiz dada? Xullas qizim, hammasini yaxshilik bilan hal qilamiz. Sen ering bilan gaplash. Yaxshilikchi pullarimni qaytarib bersin. Bo'lmasa men o'zimga javob bera olmayman. Lekin dada, u kishida rostdan ham pul yo'q. Pulni olganlarni tan olmaydilar. Sen u bilan gaplash. Tan olishga majbur. U hech bo'lmasa shu pullarni yarmini bersa, tushundingmi? Xo'p, dada, gaplashib ko'raman. Sen gaplash. Hali zamon ering kelib qoladi. Men ungacha tashqariga chiqib, toza havoda aylanib kelmasam, yorilib o'laman. Xo'p, dada. Xo'p. Bo'pti, ishondim. Mayli. Bo'ldi, bo'ldi, bolam, ozgina sabr qiling. Bo'ldi. Dada. Amamnikiga boraylik. Yo'q, amamnikiga bormaymiz. Bo'ldi. Balki uni, balki uni tagligini almashtirish kerakdir. Bo'ldi, sen aqllilik qilavermagin. Qalin, qiynalib ketdi. Ko'p gapirma, bor. Mashinada o'tir. O'ylashga bergin, bor, o'tir mashinaga. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum, uzr, bezovta qildim. Gapiraver. Gulnora yana chiqib ketibdi-da. Uyga boribdimi? Kelmabdi. Hozir mahallangizda oldimi? Gulnora kecha kech qulin chiqib ketgandi, tushunyapsizmi? Ancha o'tib ketdi oradan. Yo'q, hech qayerda. Uyimdan tashqari yana bir ikkita joylarga borishim mumkin. Qayerga? Sen borib qabristonni qara. Men ham hozir bir joyni ko'zdan kechiraman. Endi aniq ham menikiga boramiz, bolam. Xo'sh, men ismim Nodira. Tanishib olamiz. Men Alisher akani singillariman. Sen Murodning xotini ekansan-a? Bu yerga nimaga kelganing hammamizga ayon. Sen esa Alisher akamni 3-chi yoki 4-chi xotinisan. Xullas, bilmayman, odam adashib ketyapti. Xullas, sen ham bir tuzuk qiz bo'lmagansan. Agar tuzuk bo'lganingda, Alisher akamga turmushga chiqmagan bo'larding. Men bu gaplarim bilan nima demoqchiman? Sizlarni yerga urmoqchi emasman. Bu xonadonga endi men keldim. Har bir qadamingizni o'ylab bosinglar. Gapiradigan gapinglarni birinchi ichingizda mulohaza qilib, keyin gapiringlar. Endi sizlarga o'zim boshqash bo'laman. Men akamdek yoki dadamdek ko'ngilchak odam emasman. Sizlarni ayab o'tirmayman. Chiroyli suhbat uchun rahmat.
nima bo'ldi? Boshingizga nima qildi? Temur aka urdimi? Qani bir ko'rib qo'yaychi. Hammasi yaxshi. Xullas. Sana. Gaplarimni yaxshilab eshitdi. U psixeringga umuman yaqinlashmaydi. O'lib ketmaydimi? Endi uni oldiga na sen, na men. Na anu jiyaningdan qaytib bormasin. U odam emas. Tushunyapsan-a meni? Men uni ko'zdan sezdim. Bilmadim nega u haliyam yashab yuribdi. Qanaqa buni yer ko'tarib yuribdi. Xullas, uni oldiga bordingmi? Kasofat bo'ladi. Agar Novoda senga qo'ng'iroq qilsa, telefonda gaplashmasdan telefonni o'chirib qo'y. Xullas, u bilan aloqani uz. Xo'p. Xo'p. Keling, boshingizga bir qarab qo'ying. Nega unga qarab turibmiz, aka? A pulimni bergani yo'q. Menimcha, uni tomib ketgan. Yo'l bo'yi bitta nuqtaga qarab keldi. A tomib ketgan bo'lsa ham pulimni berish kerak-ku. Mashinamga mindi. Manzilni aytdi. Mana olib keldim. Ozuncha yo'l yurib keldimmi? Qo'ying shuni, aka. Ketaylik. Menimcha u qizni puli yo'q shekilli. Men o'zim qo'shib beraman. Qani yuring. Ha, mayli, yuring. Yura qoling. Yolg'on mu nomus tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan